Assalomu alaykum. Quyidagi xosmas integralni hisoblaymiz. Integral 0 dan cheksizlikkacha integral ostidagi funksiya x dx taqsim y darajasi 2px minus 1. Yechish. Berilgan integralni yozib olamiz. 0 dan cheksizlikkacha x dx bo'lingan y darajasi 2px minus 1 teng 0 dan cheksizlikkacha integral ostidagi funksiyani y darajasi minus 2px ga surat va mahrajni ko'paytiramiz. X y darajasi minus 2px va 1 minus y darajasi minus 2px bo'ladi. Va quyidagi qatordan foydalanamiz. N 0 dan cheksizlikkacha x ning n'inchi darajasi teng 1 bo'lingan 1 minus x. Bu yerda x'imiz 0 bilan 1 orasida. Endi shu qatordan foydalanadigan bo'lsak, 1 bo'lingan 1 minus y darajasi minus 2px teng bo'ladi. Yig'indi belgisi n 0 dan cheksizlikkacha va x ning o'rnida y darajasi minus 2px ning n'inchi darajasi yoki bu teng bo'ladi n 0 dan cheksizlikkacha y darajasi minus 2 pnx. Endi shundan foydalanamiz. Ya'ni integral 0 dan cheksizlikkacha x ko'paytirilgan y ni minus 2pxinchi darajasi dx va yig'indi belgisi 0 dan cheksizlikkacha y darajasi minus 2pnx. Bu qator yaqinlashuvchi bo'lganligi uchun yig'indi belgisini integraldan tashqariga chiqaramiz. Ya'ni yig'indi belgisi n 0 dan cheksizlikkacha integral 0 dan cheksizlikkacha x ko'paytirilgan y darajasi minus 2px ko'paytirilgan y darajasi minus 2pnx dx. Bu teng bo'ladi. Yig'indi belgisi n 0 dan cheksizlikkacha integral 0 dan cheksizlikkacha x ko'paytirilgan y ning daraja ko'rsatkichi minus 2pn plus 1 dx. Endi gamma integraldan foydalanamiz. Ya'ni 0 dan cheksizlikkacha integral 0 dan cheksizlikkacha x ning n'inchi darajasi y minus ax dx teng gamma n plus 1 bo'lingan a ni n plus 1-chi darajasi yoki bu n faktorial taqsim a ning n plus 1-chi darajasi. Endi shundan foydalanadigan bo'lsak, yig'indi belgisi n 0 dan cheksizlikkacha
1 bo'lingan 2 pi n plus 1 ning kvadrati. Bu teng yig'indi belgisi n 0dan cheksizlikgacha 1 taqsim 4 pi kvadrat va ko'paytirilgan 1 taqsim n plus 1 ning kvadrati. Bu teng 1 taqsim 4 pi kvadrat va yig'indi belgisi n 0dan cheksizlikgacha 1 taqsim n plus 1 ning kvadrati. Bu teng bo'ladi 1 taqsim 4 pi kvadrat 1 bo'lingan 1 ning kvadrati 1 bo'lingan 2 ning kvadrati plus 1 bo'lingan 3 ning kvadrati plus va hokazo. Bu teng bo'ladi zeta funksiya yig'indisi 1 taqsim 4 pi kvadrat ko'paytiruv pi kvadrat taqsim 6. Demak, bu teng 1 taqsim 24 ga. Shunday qilib berilgan integralimiz 1 taqsim 24 ga teng ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.